Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Payshanba oqshomida siz sevgan Zo'r TV telekanali orqali plus minus ko'rsatuvining navbatdagi sonida sizlar bilan diydorlashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Hamma ham elo xush kelibsizlar. Ha. Yo'q, yo'q. Xo'p, necha kun bo'ldi-yu, necha kun bo'ldi? Men bor uzr so'rayman. Necha kun bo'lib ketdi, to'g'rimi? Janoblari yana o'zlarimiz. Zo'r edi deymi, garantiya edi deymi? Tog'im bir syomkadan chiqib boraman oldinga, ha, bo'pti. Assalomu alaykum, sadirlar, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Syomkadan chiqib syomka boshlandi. Assalomu alaykum, xorbeylar, yaxshi kayfiyat hammaga. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Nima yana, nima bo'ldi yana, sadirlar? Qo'ysiz-chi, dishidagi. Asabim buzilib ketdi. Oy, mayli, asab. Asabni asrang. Xotinimga yangi telefon olib beraman dedi. Hop. Nalikiga bordim. Shunda telefon purishlar, mana mashina zo'ri, oka, bittasi bor edi. Mashina oling, oka, o'zim ishlatganman. 3 kun bo'ldi ishlatganim dedi. Baraka topsin. Baraka topsin. Ha, rasa baraka topsin. Baraka topsin. Minuslari minus ekan o'sha yerda bor. Bekorlarni etsiz, hech qanaqa minus emas. Plus o'sha telefon purishlar, o'sha bolalarni boriga shukr, shu malikada duch kelgan odamni shunday ko'rib, telefon qidirib borgan odamlarning hojatini chiqarishyapti. Baraka topinglar. Men sizlar tomon, sizlar plussizlar. Ey, minus, Dilshod aka, minus, qanaqa plus? Nimasi minus? Voy. Mana ishlamayapti telefoni, olgan telefoni ishlamayapti. Evet. Axborotingiz uchun o'sha ukalarimiz, o'sha do'stlarimiz, okalarimizchi ishlamayotgan bo'lsa, qaytarib olib borsangiz, yo tuzatib, yoki bo'lmasa almashtirib berishadi. Mana sizga yanapti plus. Ha, almashtirib berishadi mana. 7 kundan beri almashtirib berishyapti. Hop. 7 kundan beri. 7 kundan beri nimani almashtirishdi? Mana olib berdim, ishlamayapti telefoning deb. Bo'ldi, oke, tuzatib beramiz, almashtirib beramiz dedi, tuzatib beramiz. Mana bo'lmayapti-ku, minusligini ko'ryapsizmi? O'zicha o'sha mana arzoniga uchgan men ahmoqman-da o'zi. To'xtatib turib, sizga arzon telefon kerakmi degan odamdan qaraqsiz qimmat telefon olmoqchisiz, menga ayting. Men qimmat telefon olmoqchiman demadim, shunaqa tushuntirsa bo'ladi-ku. Oke, bu mana 3-4 kunda buzilib qolishi mumkin. Mana nima bilsa 3-4 yil ishlatasiz. Nimadan desa o'shanga qarab olasiz. Sadirlar, siz bitta narsani to'g'ri tushuning. O'sha malikada do'konning ichida yangi telefonlar bor, to'g'ri qimmat. Lekin o'sha siz aytgandek o'sha muammolari yo'q. Bizdagi siz bitta plusini aytmayman, bitta minusini aytaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Borganingizda arzonga olasiz. Kiydiradi, minus. Yordam beradi. Qatta, qochib yuradi telefonni ko'tarmay, minus. Yordam berishi yana bitta plus. Voy, minus to'g'rimi shu yerdagi? Hech ham. Oldingizdan chiqib sizga xushmuomalalik qilishadimi? Ha. Ha? Okajon deb gapiradimi? Siz keyin unga qaraysiz, mana o'zingiz aytdingiz, shunda bordim, oldimga chiqdi, mana oka arzon telefon dedi, siz shu arzon telefonligini ko'rib, o'sha yerda xursand bo'ldingizmi yo'mi? To'g'risini ayting. Eng katta minusini aytaymi? Xursand bo'ldingizmi yo'mi? Oldin shuni ayting. Xursand bo'ldim o'g'lim. Ana plus. Ha, keyin xafa bo'ldim ishlamagani uchun. Eng katta minusini aytaymi? Ayting. Mana oka yangi telefon, faqat dokumenti yo'q deydi. Zo'r telefon 2 barobar arzon deydi, olasiz. Men dokumentini yo'qotib qo'ygan bo'lsa kerak. Ha, yo'qotib qo'ygan bo'ladi, olib borasiz. Shuna yoqishingiz bilan keyin telefon bo'ladi. Oke, bu mani telefonim edi, qayerdan oldinglar, qachon o'g'irladingiz boshlanadi? O'g'irlangan telefonni men sizga bitta narsani aytaman. U ana rohatda oldidagi bozor bor, o'sha yerdan topishingiz mumkin. Qishdagi qayerdan bo'lsa ham, har xil odam. Ko'rsizmi, barmeningizni o'zi bitta katta minusda men ketdim deshadi. Bizani bo'laman. Bizani juda ham haligi erkatoy barmenimiz xafa bo'lmaysizlar, bu ko'rsatuvda yonboshlab barmenda yotgan bo'lsalar ham xafa bo'lmanglar, chunki bular nima qilsalar ham yarashaveradi. Mana Abdurahmon barmen. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rasizlarmi, bu barmenimiz gapiradi ham. Suhbatinglarni eshitib quloq qo'ym. Suhbatinga tashlanaman jon. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Keling, yaxshisi bugungi mehmonimizni chaqirsam. Chaqiring. Nima deysizlar? Sizlar ham intizor bo'lib turibsizlar. To'g'risini aytganim, mana o'zim ham suhbat qurgim kelyapti. Demak, bugungi ko'rsatuvimizning aziz mehmoni kulgi sevar do'stlarimiz uchun juda ham qadrli bo'lgan ajoyib so'z ustasi, parodiyada, kopirovkada tengsiz bo'lgan Sherzod Boymurodov, chiroyli qarsagilar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sherzodjon, xush kelibsiz. Tanjoningiz sog'mi, tuzukmisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz, charchamasizmi? Abdurahmon aka, yaxshimisiz, sog'lar yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Bu 2
kiyimlarda Mr. Bean bilan kimga hozir ketyapti? Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Yo'q, men hech narsa o'ylamayman, hech narsa ko'rib turmayman. Image deng, image emish, bo'lsin shu bilan yo'q bo'lsin. O'zingiz imijingiz. O'zimiz imijimiz. Qadamlaringizga hasanat. Marhamat, joylarni egallab olishingiz mumkin. Mana bu chiroyli qarsaklar siz uchun bo'ladi. Sherzodjon, bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi mana shu telefonlar bilan shug'ullanadigan ba'zi bir o'sha sotuvchi yigitlarimiz haqida. Xo'sh, siz uchun qanaqa plusmi, minusmi? Telefon. Arzon telefonlar sotadigan bolalar bo'ladi-ku. Men tirikchiligida ularni ham. Mayli, keling, mayli o'sha original, o'sha qimmat telefonlarni ham sotadigan insonlar haqida mana plus tomonlarini ham gapiraylik. Endi ular haqida qancha rivoyatlar, qancha masallar aytmaylik kam. Tarixlar bor demoqchi. Tarixi bor-da ularni. O'sha 100 yil, 200 yillik tarixga ega-da bular hammasi. Yo'q, e? Ha? Telefonchilar? Ha? Telefonchilar 200 yil. Ha, o. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Mana bunaqadan boshlab deyapsiz-da endi. Operator. Sizga ajoyib kokteyllarimiz, qarang. Kokteyllarimizni orasidan bir-birimizdan ko'rsak bo'ladi. Qarang. Yomoni yasatmagani tabiiy olmadan qilingan. Keling. Yo'q, e. Keling, olmadan. Sanga shu olma to'g'risida ozgina shu tushuncha bera olasizmi? Siz oldi ichib ko'ringlar, mazasini aytinglar. Telefonlaringizlar uchun, ha? Bo'ldi, telefonlar uchun. Ha. Gapi yo'q. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Ha, gapiray endi bo'lmasam, gap yo'q bo'lsa. Nima telefon haqida nima demoqchimiz endi? Nima deyishim kerak? Telefonchilar haqida savol. Mana bordingiz, misol uchun. Malikaga bordingiz, siz oldingizga chiqadi. Xo'sh. Bir yildan beri zalga chiqib o'tgan, mana bunaqa bolalar chiqishadi. Assalomu alaykum. Okey, yaxshimisiz? Sizni nimalar qidiryapsiz? Telefon deysiz. Bo'ldi, oka deydi. Ana shurikka o'xshab paltanimda ochishadi. Mana bu yoqda iPhone, mana bu yoqda Samsung Galaxy X S5 mini. A, ularni olmaymanmi? Nega? A, dokumenti yo'q-ku. Yo, dokumentligi bo'ladi. Bor, nimaga dokumenti yo'q? Dokumenti bor. Nimaga dokumenti? Nimaga siz darrov minus tomoniga o'tib ketyapsiz, dokumenti yo'q deb. Qatta ko'rsatdi. Bir xilla dokumenti yo'q aka, lekin. Bir xilla. Bir xillar aytadi. Bir xilla, lekin aksariyatida dokumenti bor. Telefon haqida nima, qanaqa bir hajviya yoki bo'lmasa masal dedingiz, rivoyat dedingiz, misol uchun nimalarni aytib bera olasiz? Telefon haqidami? Hech esimdan chiqmaydi. Anvar Sanayev bilan to'yga bordik Angrenga. To'y ham soat 3 gacha bo'lgan. Endi to'y men kolonkalarning yonida yoqmayapti-da endi. Zo'rg'a to'y tugatdik. Orasi telefonni qo'shib ketavering. Bo'ldi, orasi telefon qo'ygan. Tema bo'lib ketdi. Ko'p ketayotganimizdek bo'ldi, telefon qo'yib ketdi. Biz endi bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi gap yo'q. Keyin mashinaga o'tirib olganmiz. Anvar aka chiqmaydi. Anvar aka yana qo'shiq aytyapti. Yor, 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 seni mendan ayirdilar. Yor, yor. Kerak emas telefon. Yor, keyin telefon qilyapman Anvar aka. Anvar aka chiqing, ketaylik, ketaylik. Hozir chiqaman, chiqyapman, chiqaman. Hozir, hozir to'yga bilan gaplashib olaymi? Bo'ldi, hozir, hozir. Bo'ldi, telefonni o'chir, telefonni o'chir. Bo'ldi, bo'ldi dedi. O'chirdim telefonni. Oxiri muzikalar tugadi. To Angrendan Qo'yliqqacha bez muzika, bez nicho mazza qilib uxlab keldim endi. Telefon ham jiringlamayapti-da. Oxiri endi Qo'yliqda tushib qoldim. Ular ketishdi. Men To'ytepaga ketishim kerak. Taksi to'xtatyapman. Da Tiko kelib to'xtadi. Qarasam yosh bolalar. Qaqa To'ytepaga o'tiring, ketyapman endi. Endi shunaqa endi charchaganman. Muzika yoqmayapti, ular muzikani baland qilib eshitib ketyapti endi. Ey, bola o'chiringlar muzikani, desam bo'ladi, lekin o'ylayapmanki, bular qo'shiq eshitib uyqusini kesib ketayotgan bo'lishi ham mumkin-ku, dedim-da indamadim. Chunki yarim kecha soat 4. Hozir yetib olaman 20 minutda dedim-da indamadim. Lekin baribir muzika yoqmayapti. Xabaringlar bo'lsa, muzika tugagandan keyin keyingi qo'shiqqa o'tadigan paytda ozgina pauza bor. O'sha pauza paytida men orqada qo'ydim. Ha, u bolalar jo'ja burish bolalar ekan. 15 ta Filippin jo'jani qo'yliqqa borib, yana Piskentga qaytib ketyapti. O'rtog'iga eshitdim dedi. Ha, eshitdim dedi. Ha, baxtini jo'ja qolib ketibdi dedi. To'xtab qidirishga tushdi endi. Jo'ja yo'q. Telefonlari tushib ketgan haligi bolalarni jo'jani qidirish bilan qovaradi. Telefoni jiringlayotibdi. Telefoniga qarash ham yo'q-da. Faqat shu jo'jani qidiryapti. Jo'ja yo'q. Sovuq tushib olganmiz Tiko. Kichkina emasmi Tiko? Hamma joyini qidiryapti. Ochib olgan orqalarini ochib olgan. Chep-chep qattasan, chep-chep qattasan. Yo'q jo'ja. Soqat ketganmiz. Oxiri o'tirib oldi. Tush jiming deb qo'yadi menga. Tush jiming. Qorong'ida endi mani yuzimni ko'rmayapti-yu. Jiming deb qo'yadi. Yana qidiradi, yo'q. Oxir bo'ldi, bola, keyin o'zingizlar qidirasizlar, men shoshilyapman, ketmasam bo'lmaydi desam, bo'ldi, o'tir, keyin qidiramiz o'rtoq dedi. Ikkalasi ketyapti endi, umuman muzika eshitish yo'q. Telefonni ham bezuk qo'ygan.
ikki xayoli jo'jada qatdan chiqayotgan bo'lishi mumkin. Orqada men mazza qilib ketyapman. Bez muzika, bez nicho. Bir-bir o'sha siqilib qolgan jo'jalar bo'ladi-yu. Desam shopir bo'ldi, bo'ldi. Hozir seni topamiz, hozir deydi. Borguncha shunaqa borganman-da. Tushgandan keyin ham bo'pti bolalar. Xo'p, o'zingizlar ha, sekin qidirib olasizlar. Bo'pti, xo'p. Xo'p. Deb yopib surib borganman-da. Bo'lgan voqea-da endi. Bo'lmasam chiroyli qarsa ichalib, sizni improvizatsiyaga taklif qilamiz. Yaqami? Bo'l. Good evening, good evening, ladies and gentlemen. Dobry vechor, damy i gospoda. Assalomu alaykum. Xayrli kech azizlar. Bugun albatta bizning Kim eng qiziq deb nomlangan show dasturimizda ajoyib bir-biridan zo'r bo'lgan qatnashchilar, ishtirokchilar ishtirok etishdi va albatta 2 nafar finalistimizni biz ularni olqishlab hozir sahnamiz to'riga taklif qilamiz. Albatta, undan oldin esa sizlarga bir insonni tanishtirib o'tishim kerak. Bu inson mana shu shouni, mana shu musobaqani ajoyib prodyuseri, ham sponsori, boshlovchi Kamina Dilmurod. Rahmat, rahmat, rahmat. Ana endi esa il finalistimizni taklif qilamiz. Sherzod Boymurodi. Reason why, love indoors as a reason runs as 94, 99, double group. Tak, bo'ladi, tak, bo'ladi, rahmat. Yes, yes. Bo'ldi, rahmat, tak. Endi galdagi ishtirokchiga qarsagilar. Haqiqiy, o'zining kuchi bilan, o'zining talanti bilan finalga yetib kelgan, hech qanday tanish bilishi bo'lmagan. Xullas, krasavchik. Elmurod Haqnazari! Hayot seni yo'qotdim. Nahot bo'lgan bo'lsa kech. Ating katta mudi, qarang, birga bir bunaqasi bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Finalistlarimiz xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Avvalo o'zingizlar haqingizda baribir ikki og'iz gapirib berasizlar. Marhamat. Marhamat, jiyan, sizdan boshlaymiz. Marhamat. Yo, ulardan boshladik. Bo'ldi. Finalga chiqish oson bo'lmadi. Juda ham ko'p o'zimni energiyamni sarf qildim, mahoratimni sarf qildim. Juda ham mana shu finalga kelguncha adashmasam 185 ta odamni parodiya qilishga to'g'ri keldi va uddasidan chiqdim. Judayam finalga chiqdim. Qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddaman bugun finalda men. Rahmat. Haqiqatda. Finalga chiqqan uchun juda ham ko'p narsalar sarf qilindi, ko'p pullar sarf qilindi, xullas. Marhamat. Endi men ham harakat qildim. Mana shu yigit bilan finalda yuzma-yuz ko'rishib, bor gapim shu mana shu yigitga aytish uchun. Bo'lmasa boshqa gapim yo'q menda. Qarang, qarsaklar. Hozirdan mana boshlanib ketdi. Mana Sherzod Boymurodov ajoyib, go'zal, latofatli qizning ovozida, Elmurod esa hech kimga o'xshamagan Elmurodning ovozida gapirdilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Finalimiz juda qiziq, finalimiz. Keling, qo'shiqchilarga o'tamiz. Birinchi bosqichimiz qo'shiqchilar deb nomlanadi. Marhamat, ilk qo'shiqchining parodiyasi sizdan boshlanadi. Ketdi. Keng seni 18 ming olam, pari seni igna ko'zidan ham, gohu og'u gohu malham. Telefonim jilinglab qoldi. Telefonim jilinglab qoldi. Bo'ldi, gap yo'q, juda qarsagilar. Demak, Anvar G'aniyev. Uncha zo'r emas, lekin yaxshi, yomon emas. Marhamat, Elmurod, agar Anvar G'aniyevni shu qo'shig'ini Otabek Muhammad zo'r aytganda qani. Goho ohu, goho malham. Ko'nglima. Birga bir. Rahmat. Bunaqasi bo'lmaydi. Yaqqol ustunlik. Mag'lub bo'lyapsiz. Marhamat. Keyingi qo'shiqchini. Yengilardan. Keyingi. Onajonim. Siz mehribonim. Onajonim. Siz xuzabonim. Munisam dardashim
metin bardoshim onajim. Hey! Telefoningizni o'chirib qo'ysangiz bo'lmaydimi? O'zi jinoq yorvorayotganingiz yo'q o'xshatishi. Iltimos. Telefonni nima gapirasan, ukam? Ey, ana u gaplarigacha, gaplarigacha. Kerak emas u telefonni gapirish kerak emas menga. O, qarsagilar. Mana o'z telefonim kerak emas menga. Bo'ldi, qarsagilar, qarsagilar. Menda bilan jet bor, shunda berib qo'yganman ukajonlarimga, farzandlarimga berib qo'yganman, o'zimni bu paytvona qilib. Ha, gap bo'lishi mumkin emas. Qarsagilar, qarsagilar. Abdulla Qurbonovning parodiyasi edi bu. Marhamat, ana endi shu Abdulla Qurbonovning ashulasini. Ona jonim, siz mehribonim. Ona jonim, siz xuzabonim. Munisam, dardoshim, mehmardoshim. Ona jonim. Otabek Muhammadov, ey, birga bir qarang, siz yutqizib qo'yapsiz. Yutqizib qo'yapsiz. Bochqichi. Bermay tayyor. Telefon, menga qara, bo'ldi, o'chirib qo'y, bo'ldi. Qurmalaring, olib qo'y, zang tushsin, olib qo'y, telefonni ko'tarib qo'y. Kimligini bildingizmi? Ha, davom et. Do you believe in love? Yaxshi. Zo'r, zo'r, yaxshi. Nima emas, lekin inglizchada aksentingiz bor. Do you believe in love but love? Na, Otabek Muhammad aytdi ekanda, ha? You will be the one up now. One up now. Qasi bor edi. Echkini ham ovozi o'z. Gap bo'lishi mumkin emas. Agar Sevinch Mo'minovani kim aytganda? Tanlaganim o'zingsan mani jonim, jonim, Alloh jonim. Sani sevaman jonim, sani unutol. Ay qarang, mag'lub bo'lyapsiz, mag'lub bo'lasiz. Keling, hozir keyingi bosqichga o'ta qolamiz aziz tomoshabinlar. Ya'ni kim hayvonot olamiga o'tamiz, hayvonot olamiga. Kimdan boshlaymiz? Mendan. Sizdan boshlaymiz. Ketdi. Qani birinchi hayvon? Xo'p. Bu qaysi hayvonligini bilmadim-u, lekin multfilm qahramoniga o'xshatdim. O'rdaydi. Mana bitta anaqa bor. Qanaqa bor? Zamichaniyami? Zamichaniya. Ha, zamichani. Ovozi yaxshi o'xshatdi-u, obrazga kirmadi-da. Ha, obrazga kirmadi. Ha, obrazga kirmoqchiman. Xo'sh. Ba! Ba! Qarang, qarang, qarang. Oyligi. Birga bir, birga shunda pichoq olib suv olgin keladi-ya. Qarang mana. Gap bo'lishi mumkin. Qo'ymasan, qo'y. Sal undan o'xshatsang bo'lmaydimi? Shuncha pulni nima etdim, o'g'lim? Toming joydami? Amallab yotibman. Hamma qarayapti. Hamma qarayapti. Uyaltirma uchun nima zo'r chiqishing kerak? Zo'r chiqing, yaqqol ustun bo'lishing kerak. Qarang, qarang. Ikki nafar finalistlarimiz hech qanday tanish bo'lishsiz. O'zlarining kuchlari bilan finalda gap bo'lishi mumkin emas. Marhamat, keyingi hayvon. Na cho'chqa. Ana bildiz cho'chqa. Ana. Qaysi hayvon? Yana bami? Agar hozir barasin lekin. Eshak. Eshakka o'xshadi. Eshakka o'xshadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Eshakka mana bashara ham tortadi, qarang, qarang. Bashara ham to'qlamda qilib, nima qildi? Voy, o'zi, o'zi. O'zi. Marhamat, keyingi anaqa. Mana. Tabiiy.
Tikodan tushib qolasiz. Ya boya tangam tushib ketdi shuni qarayapman. Bo'ldi. Ha, nima bo'ldi hozir? Ha, ha, bo'ldi. Ha, jo'ja, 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 ha. Nima? Ha. Agar hozir obrazga kiryapti. Yo barasin, yo xarasin. Xaralaygan. Nima? Otib qo'yilgan qushda. Yaqqol, yaqqol ustunlik ko'rinib turibdi. Yaqqol ustunlik kelinglar, ishtirokchilar oldinga chiqamiz. Final bosqichiga yetib keldik. Muxlislar aniqlab berishadi kim g'olib bo'lganini. Demak, aziz muxlislar, Sherzod Boymurodov g'olib bo'ldi deganlar. Da, juda unaqa hali quvontiradigan emas, xafa bo'lmaysiz. Marhamat. Elmurod g'olib bo'ldi deganlar. Rahmat, rahmat. Qarang, qarang, hammasi chesni, hammasi, hammasi chesni. Hammasi o'zlariniki. Albatta, unaqa katta pul to'lanmagan. Hammasi chesni. 2 kilo, 2 kilo go'sht o'zi bilan hal bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas, rahmat. Demak, bugundan boshlab mutlaq g'olibimiz Sherzod Boymurodov. Ha, men ularga pul berdim, u menga bu pul berdi. Nima deysan yana? Makki? Ye. Makka shetdamiz hozir. Shetdam olqishlar, olqishlar. Ha, nima bo'lyapti? He, aka. Nima bo'lyapti? Ha, siz qanaqa? Sherzod Boymurodov, chiroyli qarsangilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan ham Sherzodjon, men bitta narsaga qoyil qolaman. Mana shu parodiya yo'nalishi bo'yicha tengi yo'q deganim menimcha yanglish emas, to'g'rimi? Chunki bu narsani o'zini bir daqiqa shu holatdan holatga o'tish, holatdan holatga o'tish bu hammani ham qo'ldan kelaveradigan bir san'at turi emas deb o'ylayman men. Endi e'tibor uchun rahmat, juda ham xursandman. Yaxshi ko'rsatuv. Doimiy ravishda kuzatib boraman. Yaxshi avvalambor barcha yurtdoshlarimizga, oyna jahon qarshisida o'tirgan barcha muxlislarga ulkan zafarlar, hech qayeringiz og'rimasin, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu ko'rsatuvingizga ham doim ulkan zafarlar tilayman. Omadinglarni bersin. Yana bir bor 100 yildan kulgu tabassum tark etmasin. Rahmat. Rahmat. Ko'p gapirgan bo'lsang o'zing. Yo'q, yo'q, gap bo'lsin. Katta rahmat. Yaxshilik ko'rishingiz, umringiz uzoq bo'lsin. Qarsanglar, qarsanglar, yetishmayapti o'rtoqlar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Hurmatli aziz teletomoshabinlar, nima deyishimni ham bilmayman endi, lekin baribir bitta narsani aytmoqchiman. Men o'zimni fikrimda qolaman. Bugungi telefon haqidagi ko'rsatuvimiz to'g'risini aytganda parodiya ko'rsatuviga o'xshab ketib qoldi. Undan tashqari bo'lsa, telefon haqida ham bitta narsani aytmoqchiman. Shu nafaqat telefon, umuman narsa sotayotganda iloji bo'lsa, hujjatlari bilan billa olinglar, bo'lmasa minus bo'lib qolishi mumkin. Savdo qilayotgan insonlarimizga bitta narsani aytmoqchimizki, aybini aytib sotinglar, shu narsa sotilish kerak bo'lsa, shundoq ham sotiladi. Gap bo'lishi mumkin. Sog' bo'linglar. Rahmat, ishdagi bo'lmasa. Gap bo'lishi mumkin. Baribirga gap bo'lishi mumkin. Sindirib tashlaydi bu gap bo'lishi mumkin. Men bilaman-ku, ishdagi yo'q.